Tazashkavoskidan gapiramiz. Aniqroq mazmunni tushuntiraman. Onda 50-maktab. Shundan girib kelaverishingizda uglovoyda 4 tane joy qurganmiz. 3sini sotib ko'ramiz, birsini sizga sotacakmiz. Joyning qulayliklari nima desangiz, sentrdamiz. Hech narsadan muammo yo'q. Bog'cha, maktab, poliklinika ham orqa tarafida joylashgan. Qarang, ko'cha tubik ko'cha, o'zi 8 dona uy bor. Yangi boylar mahallasi bo'ladi bu. Bizni elde 730 ya 750. Umumiy maydoni 120 metr kvadratni tashkil qiladi. Qarang, balkonlar ham bahaybat qilib qo'yilgan. Travertinda urilgan oynalari e'tiborli jihati panoramnik qilingan. Uzun ham trenddagi ranglardan. Eshiklar ham bo'lsa kachistisidan qo'yilgan. Qani keling, ichandan bir qadar guringini beramiz. Uyni bardaqligidan e'tibor qilmaysiz. Birla poni steshga deb beriladi. Xohlasangiz bo'lib berganda ham sizga berishimiz mumkin. Oldindan yarısından ziyodroqini bersangiz, qolganini bir 4-5 oy atrofi gaplashamiz. Bu birinchi etajimizning holi bo'ladi. O'ngdan bo'laversinda biz bu yerdan boshlaymiz. Qarang, bu yerda oshxonaga kelaverishingizda o'ng qo'lda sanuzel uchun joy tashkil etilgan. Turbalar, suv turbalari, kanalizatsiya turbalar poni montaj qilingan. Bu yerda maslahatlashilgan vanna, ummanik, hojatxona bemalol sig'adi. Bu esa sizning oshxonangiz bo'ladi. Qarang, kanalizatsiya turbalarini ham chiqarib ketganmiz. Oshxonaning kattaligi menimcha zakonniy. Sho'da pishirib, jag'ir-jug'ir yeb-ichib ketaverasiz. Bu ham o'ylangan, eshikam bor, shamol gelishi, havo aylanishi uchun burchakka qoldirib berilgan. Bu yerda esa bog'i, bu yerda kichkina zeleniy zona va barbekyu zona qilishingiz mumkin. Endi siz bilan zalni ko'ramiz. Zalni kattaligi ham ko'ngildagi deyin. 10-12 odamni bemalol suvadi. Qarang, birini oynalaridan panoramnik qilib qo'yilgan. Plitaga e'tibor eting. Ilonni og'zidan chiqqanini yaltirab turibdi deydi-ku, shunday. Bu yerni to'q montajlar ham yevro stilda bo'lgan. Ya'ni, nima qarang, bir xonani siymi shuncha, korobkalar hamma narsa planlashtirilgan. Rozetka uchun отдельный, ko'rsatuv uchun отдельный sim kelgan. Buni bilgan biladi. Zinaga qarang, quyma. Mazalasidan qilingan. Boy eski zina desangiz ham bo'laveradi bunda. 3 defa chiqib ketasiz. Boshqacha emotsiyadan bu. Şimdi avtomatlara qarang. Biz ikkinchi etaj. İkinci etajda o'zida 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 dan avtomat bor. O'zi ikkinchi etajda 3 xona bor. 10 dan avtomat turibdi. Qarang. Bir ikkinchi etajning holi. Xohlasangiz bu yerga gipsokardon bilan imlatirib beklab, bir zal etib olsangiz bo'ladi. Zal etib oladigan bo'lsangiz, imlida bir sanuzel olasiz, pastdagi sanuzelning ustuna. Yo'q, menga hol kerak, zal hisobi desangiz, yetadi. Bu yerda esa ikkinchi etajdagi birinchi spalni. Patologni bostirilishidan e'tibor eting. Oralari yaqin-yaqin qo'yilgan. Hem rekaning ustida falga, falganing ustidan loy, saman, toprak bor. Endi bu yan tarafda esa ikkinchi spalni. Bu ikki spalnimizdan kattaligi bir xilda. Yine arka tarafta siz aytgan klinikamiz. Shu. Xom pishgan karuj aralash qurilgan. Bu yerda esa balkona qarang, balkonning kattaligini, birlanam oynalari panoramli, eshiklari ham uzun shishali qilib qo'ygan trenddagi. Uyimizni narxi 570 milyon so'm pul. O'zbek pulida. Shuning uchun sizga pesni pulni istashga deb, ko'p pulni shilinkalarni tina joylashtirib qilib beramiz. Ish o'rnidan joy so'rab kelgan tanish-bilishlar обязательно yer qo'ying va bizlarga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rganda ko'rishguncha.